Oyijon, g'alati joyli ekan a. Ko'p gapirma, tez tez yur. Hozir очередь imiz o'tib ketadi. Kuyovingiz shu bolami? Ha, kuyovim shu bola. Buni nimaga o'qish kerak? Qizimdan o'zgani ko'zlari ko'rmasin. Qulog'i kar, tili soqov bo'lsin. Qizimni etgani etgan, degani degan bo'lsin. Tushundingizmi? Haligi uyidagi ukasini ham uydan haydab solsin kuyovim. Ha? Qizim uyda xuddi malikalardek yashasin. Bo'ldi. Sizni tushundim. Lekin Kuyovim uchun, ukasi uchun. Mana suvni yarmini kuyovingizga ichirib, yarmini qo'liga sepib yuborasiz. Keyingisi. Oyijon, bu suvni nima qilamiz? Voy, ozginasini eringga ichirasan, qolganini uylaringni burchaklariga sepib chiqasan. Tezroq ketaylik, oyijon, qo'rqinchli joyli ekan. Yur, nimaga qo'rqasan? Yur. Ha, oyijon. Ha. Fantaga qo'shib beryapman. Adasi, Xo'p. muzdakkina ichib oling. Xo'p. Oxirigacha, oxirigacha. O'zbekiston bilan Eronni 2-2 o'ynab qo'yganini qara. Qornim ochdi-yu, onasi ovqat yeymanmi? Olib kel. Yo'q, ovqat qilmadim. Ana, холодильник da u narsa bo'lsa olib yeb o'tiravering. Xo'p. Aka, lekin sizga unaqa muomala qilsalar indamayapsiz? Yomon gap gapirmayapti-yu. O'zim ham bilmadim. Jonimga tegdi shuni kirlari. Shu boqimanda ukangiz jonimga tegib ketdi. Agar man desangiz, uni uydan haydab yuborasiz. To'g'ri aytasan. O'zi uchun ozgina o'zi harakat qilsin. Bo'ldi. Hozir hal qilaman. To'g'ri, ukamsan, lekin yosh bo'lmayapsan. O'zing uchun o'zing harakat qilishing kerak. Mana to'g'ri uchun. Ket uydan. Ha, aka, men shu kunni kutib turuvdim. Tushunmadim. Mana. Mana o'zingizcha bitta ko'ring. Ha, oyijon. Ha. Fantaga qo'shib beryapman. Tushunmadim. Aka, borib hammasini surishtirdim. Baliq boshidan sasir ekan. Ona bola полный sizni issiq sovuq qilishar ekan. Shuni menga guvohlik aytmabsan-de. Ushlab turish telefoningni. Chiqma bunda. Adasi, Tarbiya bergan ota-onangni oldiga gaplashma. Tush oldimga. Onang inson. Yur tutam. Shu kungacha mana qizingiz xotiningiz bilan qo'shib mani issiq sovuq qilar ekan. O, kuyov bola, o'ylab gapingizni gapiring. Men hamma gapimni o'ylab gapiryapman. Mana qizingiz issiq sovuqni kuchi bilan birinchidan ukani oqibatini bilsin. Menga qarang, qachongacha man ukangizni malak bo'laman, a? Qarang, kirlarni qachongacha shu yerga uyib qo'yadi. Jonimga tegib ketdi. Hoziroq ukangizni haydaysiz. Tushundingizmi? Haydaysiz. Hozir gaplashaman. Aka, o'ylab gapiryapsizmi? Kech bo'lganda qayoqqa boramanmi? Men senga yo'qol deyapman. Sizni uyingizda emas, ota-onamdan qolgan uyda yashayotgandim. Sizga Xudodan qaytsin. Mana qizingiz har kuni mana ichib oling, mana yeb oling desa, mana issiq sovuq qilayotganini bilmasdan mehribonchilik qilyapti menga ayolim deb yeb ichib urinma. Adajonisi, muzdekgina ichib oling. Xo'p. Oxirigacha. Joyi kelsa eriga kurayda turmaydigan gaplarni gapiradi. Lekin man endi olmayman. Nega unaqa bo'layotganini shu kungacha o'zim ham bilmaganman. Onasi, u bu narsa pishirdingmi? Odamni qorni ochdi-yu. Man sizga malaymanmi? A? Ana, muzlatgich to'la ovqat. Xohlaganingizni olib yeng. Man ham ishdan charchab kelganman. Xo'p, Otajon, nima oyim sizga baqirsalar indamaysiz? O'zim ham bilmayman, qizim. Keyin bilsam, ikkita ko'zimni ko'r, qulog'imni kar, tilimni so'qib o'qib qo'ygan ekan. Shularni hammasi manba ikkalovini qilgan. Suv sovusini kuchga. Banu boshdan sasirka. Endi qizingni olib o'zing yursin. Manga suv sovuq qilib oxiratini kuydirgan ayol kerak emas. Sanga javob. Ifloslik. Voy, yig'lama qizim. Voy, asalim o'zimmi. Ketsa ketar. Adasi, parvo qilmang bu gaplarga. 2 kunda hali yalinib qaytib keladi. Ha? E'tibor qilmang gaplariga. O'chir chakagingni, iblis. Voy, Hozir kuyovim gapiryapti. Mani butun hayotim ko'zimni oldidan o'tdi. Yo'qol uyimdan, shaytonni urg'ochisi. Adasi. Yo'qol dedim senga! Yo'qol! Iblis!